Man sizni yana chaqirdim. Yo'q, e? Да. Man o'zi sizni kasalingiz qolmaganmi deyman, a? Nima kulaverasiz ustimdan hal ko'rganingizda? Hop, серьёзный lashib ketmang bunaqa. Man ustimdan kulyapsizmi? Necha pul berasiz? E, man o'zi Android olmayman-da. Nega bunaqa telefon menga ko'tarib kelyapsiz? Menga iPhone dedingiz-u. Bu ham iPhone. Hop, necha pul? Mayli, $100 yetadi. $100 yetadi? U uni мусорка dan topib kelmayapsizmi? Nima deb o'ylayapsiz? Вообще yerga urib tashladingiz mani. Sizdimi, telefonnimi? Telefonni. Bo'ldi. Короче, necha pul qilib berasiz? $100. Ya men buni lekin olmayman. Серьёзно Nima aytaman. olmaysiz? Hop, asabiylashib ketmang. Boshqa telefoningiz yo'qmi? Bor. Bering, shu нормальный sini olaylik, buni tashlab yuboring. Voy. Hazillashyapsizmi siz? A? Yo'q, реально hazil uchun chaqirgan bo'lsangiz, otib yubora qolaylik Mamatga. Nima hazil? Hop, necha pulligini ayting. Ikkalasiga $100 bering. Bo'lmaydi $100. Nimaga? Yo'q, реальный narxini ayting.